uyg'ur hajilar nega g'ayib bo'ldi bu albatta e, bugun mana sanaqlik bir qancha kun qoldi ulug' haj ibodati musulmonlarniki e, butun dunyodan har xil qarab poqayli xilma xil millat xilma xil tan e, rangi masalan har xil tilda so'zlashgan insonlar to'p to'p holatda allohning baytiga allohning mehmonlari bo'lib yig'ilayotgan bir paytda bu ko'rinishlarni ilgarki yillarda bu xitoy virusi dunyoni qoplagan bu ofatdan keyin xitoy virusidan burun albatta har yili bundaq mig' mig' millionlarcha insondan kelgan haj itnko'r Lekin xitoy virusi bilan 2020 yildan boshlab tushdi 2021, ming yigirma bir yigirma ikki butunlay saudarabistonni sanoqli kishilar ian jiddiy har xil tadbirlarni qilib turib oz sanda bu tadbirlar bu yil t butunlay hech qanday cheklama bo'lmagan shaklda haj qilishga ruxsat qilib qilyotgan bir paytda shundoq kelib o'tidim ammo xitoy tajovuzchilar qarab boqayliki dunyoni aldash uchunariili uyg'urlarni mislanga olib kelib musulmonlar hozirgacha nachii o'maklarni olib borib xitoy tini qildi bu yerda uyg'urlar musulmon uyg'ur xalqi degan shundaq rohat yashayapti o'ynayapti deb biz xitoyni birdan bir xitoyga vakilli qilgan atalmish yani islom uno islom jamiyatiniki to'r betiga qaridiq shuyrga kirsakmi yuquridakimana shuxaar shu nimada bu yilqi tun Xitaydan ömək olub gələn hacilərinki 27 may 5-ci ayın 27-ci günü, eee, Munsiyanın Jinchuandən höd digərlərinə ayrılanlarla birlikdə 386 hacilərinki gəlgəldikini Mədinə-Münəvvər ayırdı və məlumat düşdürdü. Xitay baş konsulu eee və ikinci bu il qümüş hacilərinin tunca hacı ömək gəldik 2023-cü illdiki vaxtı baş konsulu kim van chimen jiddiydiki bosh konsuli xitoy islom jamiyatini ma raisi bosh kotibi xitoy haj xizmat chiqib ularni kutib olganli va yana shu shu yerda xitoyning atalmiş yaxshi diniy siyosiu yerda qilishga rioya qilish tegishli tadbirlar u bu bu safsa bu xitoyning islom jamiyati to'ri betida

topgan targinni bir qatim ollohni baytini haj qilib olay deb yig'ib kalgan xalqimizga qilingan zulm qarabq noрмаli bir inson bir musсulmon bu so'zni buyadi deyilgan so'zlarni chin qalbidan ishinib turibdi esa imandan iymondan chiqaradigan so'zlar hamdi. buni ikki haramda muqaddas ziminda xitoy yo'lga chiqishdan burun vatandi o'larini yurtlarida urimchiga kelib kunlarcha quruqbutun zini o'zgartib qi ikki hayramga kelib ibodat bo'layotgan mezgilda qilingan numussiz faqat bir qanchasini misol sifatida til oldi buyrda kundi qabrimizda juma kuni Öyle bakan yani. Bir gün hazır bu, şu ayıcı sanaklı külleri kalanda, bu mu yok yani? Kara bakan. Müşünki valla numusuzluğunu iki haremde satıdığan şekilde ve uygununu ekledim ya müşün o bu deydiğen köstü bu haletle mi sığındığan halet kep kalan yapan da uygunlar. Aşındak sülüm bile. Aa, halet ki karabakaylı bu öz vakti dikine mi karabakaylı. Ya birkaç isim misal kardeş doğru gelse shuyerda ikkaramda vatanparvarlik faoliyati xitoynin davlat bayramini tabriklash ikki ming o'n oltida keyapman xitoyni o'zini urbi borbu narsa har xil mushohoimlar o'shaber vatanparvarlik yig'ildi to'xtamay nutq so'zlash faoliyati yig'in yig'in hammasi qarab boaydi hajning ruhi bilan haj ibodatani qilchi aloqasi yo'q u butun u xalqni ashu shu bilan ovora qilish ha deydiki bizning boshqa davlatlar shu nutqnin de. birida boshqa davlatlardagi hajga salsbiz haj gruppamizni haj gruppamizni dunyodagi eng yaxshi deyishga bo'ldi saudiya arabistonga kelgandan keyin vatanimizni kuchini haqiqiy his qildiq junobilan faxrlimiz deyilgan bo'lsa yana birisidan yaqingi yilardan bir buyon Turpan turpanramizda ko'p o'zgarish bo'ldi Saudi arabistonga kelgandan keyin qarab selishtirsangiz yanada bizni turpan yaxshi ekan turpanni yaxshiligini billaysiz degandek iboralar bilan xitoy maqtalgan xitoyning siyosati xitoyni siyosit xitoyni yomond yana bildirilgan numussizlar bu xabarda ular butunlay yana va'da qarab yerd vatanga va yurtiga qaytgandan keyin biz o'zimizga qattiq talab qo'yishimiz loyattiq tafakkur va harakat bilan yaxshibo'lishga tirishishimiz davlatni suyadigan dinni suyadigan yaxshi fuqaro bo'lishimiz kerak hamda qonunga rioya qilib oqarishtirib samimiyat va e, harakat ichin turib amaliy harakatlar bilan shinjon jamiyatini inoh va muhim taraqqiyotiga to'kib qo'yishimiz deb qasam bargi uzilgan bu xalqimiz bu uyg'ur onalarimiz e, e, dodlarimiz buvlarimiz qarab poqaylir bu hajilar bugun qayerda boyagi qaysi jazo lagerlarida shu vaqtida xitoy omak boshlab hajgjaz lager siyositq qoncha molarni yo'q qilyapti bu bechora xalqimiz nadidu diğisinin diğiz oldu bunu oy, oylat kozdu insanla. Bu mu yok bir gün? Bütün dünyadaki dünyanın en çet bir yaksı ki, Müslümanlar bir sanaklık barmak olan sanakdak neçimiz Müslüman ba devletler gibi Saudi Arabistan hac ministerler Saudi Arabistan hükümeti Müslümanla ba bir yerde bütün her yere şu yerdeki Müslümanların sanık göre hac e, nime şekilde sanlı bir şu devletlerle uçturdu. Sizin bir yerde Müslümanların sağlı biz sana mançilik san birimiz bu yıl. Bu yıl sizin kaşandın, sizin devletlerden, sizin mehallandın, sizin şehirlandın. Mançıma Müslüman kâsı oldu da. Yani bir milyon 1000 bin kişinin ki kiliş nimis varken de normaldi. Şu an Türkiye'nin ki e, Diyanet Din İşleri e, Başkarması İdaresi'nin ki bu yili rasmiy e'lon qilgan bayonoti qarasaqmi turkiya sakson besh millionga yaqin inson bo uyerda shuna millionqi ming bo'lgan ekan bu yil sakson uch mingdan ko'proq hii haj qildiai e'lon qildi bunin ko'ra o'ylab boqayli qadrli ko'rimalarmiz xitoy biznin sonimizni qadan oz ko'r uyg'ur xalqini qimi'in qolmaydi o'n bir million deydi bir narsa uni bunday şu Hıttay'ın bayanatı dünyaya bakan şu elanı köre bozulma, en az 11 bin paketli Şarkı Türkistan'dan gelişi gerek. Bu minutlarda, aşı Hıttay boyunu aşında Hıttay'ın bayrağını etken, Atlas köyüne hikaye gözüken, unuqan, 11 bin en az oğanda Hıttay'ın özü elanı kağısan boğandı iken, 11 bin hacıyla haramdan nereye kadar şunu köre gerek. Ama Mekke'den ağan uçurlarımız da mı? Bütünlüğü nurgun tüm gallarının uyg'urlarni vatandan chiqqan uyg'urlarniki o'mak bilan chiqqan uyg'urlarni uchirlmani buni egaio o'ylab qaqaylir xitаy dunиyoga аldаb uyg'urlara manaq biз diniy arkinlik ani qilmiz manni qilmiz deoтa нuмысsiz xitoylar dunyoni aldash uchun bo'sma qilgan uyg'urni ya'ni bu harakatini qilmaanligini ko'ryotimiz va shunchoi boshqa xitoydaki tungan va boshqa musulmonlarni qo'shsak bizning ham sonimiz agar o'n bir ming kishi kelishi kerak bo'lsa san, bekitilgan san bo'yicha boshqa butun xitoy o'lkalardagi t o'ylb g'oyatt ammo lekin xitoy uch yuz sakson 386 haji va xitoy bu yil mshu organh haj xizmatlari uqilgan xizmat yotq bexatarlik u bu ishlara biz shu xitoy davlatishu ajoyib ko'ngil bilib sizlarga qandaqa qildiq numus qilmaydiganlar oltmishdan ortiq xizmatchini tanlaanli deb yo oltmishdan ortiq xizmatchi qanchaga insonga xizmat qildikan bunin o'ziham umumiy sonnami qanchaga oz ekanligini ko'rsatib turga xitoy buna javob berishi bu numussizliqlara javob berish kerak butun dunyo bununa xitoyдыn Xtağa bismi kılış kerek, soruş kerek, niye bu duvar tutup yadı tab? Öyle bakayla. Küzet kişiler, bugün elbette bütün dünyadaki parlamentler bursun, nurgun teşkilatlar, ins kişilik hukuk teşkilatları ve muşu e, devletlerin parlamentleri, hükümetler, hatta en akırda BDT'nin resmi dokulatı da mı? Vatimizde, irki kırgınçılık meselesinin amaliy ijro qilinayotganli uch tilg'a elinib turayotgan bir paytda butun dunyo tarafidan untilishga yuzlanotgan xalqimiz va va bugun musulmonlar g'arbda ancha muncha ovoz chiqib turdi maslii mesle til ilinib urotan ammo musulmonlar tarafidan tashlab qo'yilgan bu xalqimizniki ichinihli holi va mana mu shundoq biz dunyoga choqirmiz bu fursatda albatta bu xaarlarimiz mayli arabcha qonimizda bo'lsin inglizcha qonimizda bo'lsin bu tarjima qilinib t қайсы har qaysi organlarga butun musulmonlarnin bir gavda ekanligini qaysi millatdin qaysi rangdin bo'lishidan qat'iy nazar bir rangda ekanligini bildiradigan hajdin ibodat ярқын yorqin bir ishbodii haj ibodati kim bo'lsa islamga taba bo'lgan har qandaq musulmonni bir yada бір aa turib ибадат қылдыған bir paytida bu numissiz tajovuzchilar shuncha bola ibodat qiib qo'ymay ibodat qi'ilib qo'ymay mish quruq sapsaisini setib turib bosii akelib buyi musulmonlar bilan haj qilib bu diyorlarni ziyorat qilishini cheklabyotgan bunundan mahrum qilib yotgan xitoy tajovua butun dunyo bulubmi musulmonlar bu halkının untulu vatkan taşlayıp bu halkın yeni hikayelikini bildiriş kere Bu mecburiyet, dünya ahiret, vicdani ve imani mecburiyeti, yani bununla kömesk silip karmaslık ne dünyada ne ahirette Allah'ın aldığı hesap veremeydi ona herkese. Ya yani bunun ko elbette bu başka tiller dinimdek tarıklıdır. Allah Subhanahu ve Taala bu mezlum halkımız ne bu cinayetçilerin çangilidin tajavuz cilakdın, numusuzluk adın, kutkas sonda tilayımız ve şununla şluk hareket kılımız, bütün küçümüz bilen Allah bu zulümlerini en pat fırsatta e, peşimizden kötürüp etişir için Allah'a bu mübarek uluğu küllerde turuvatımız kadar Her bir külleri e, biz haremde şu iki haremde bulamakam bulsak mı bu dünyanın nerede bulaydı? Allah'a dua kalıp shu xalqimiznin beshiligi zulimdan ko'tarilishi allohnan bizga nusrat yordam berishi uchun e, iltijodi bo'laydi degan so'zimiz bilan bugungi xabarimizni oxirlashturimiz